Aliment oluvchilar uchun yaxshi xabar va aliment to'lovchilar uchun muhim xabarni aytib o'taman. Bugun Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan Oila kodeksiga o'zgartirish kiritish bo'yicha qonun loyihasi jamoatchilik muhokamasiga qo'yildi. Xo'sh, aliment tizimida nimalar o'zgarmoqda? Endilikda bir nafar farzand uchun to'lanadigan alimentning eng kam miqdori minimal iste'mol xarajatlardan kam bo'lmasligi belgilanmoqda. Ya'ni bir nafar bolaga to'lanadigan aliment miqdori minimal iste'mol xarajatdan kam bo'lmasligi kerak. Bugungi kunda minimal iste'mol xarajatlari 715 ming so'mni tashkil etadi. Ya'ni bir nafar bola uchun kamida 715 ming so'm aliment to'lanishi kerak. 2 nafar bo'lsa 1 million 400 va hokazo oshib ketaveradi. Agar minimal iste'mol xarajatlari oshadigan bo'lsa, aliment miqdori ham shu tartibda oshib boraveradi. Ushbu xabarni aliment oluvchi va aliment to'lovchi shaxslarga jo'natib qo'ying. Agarda sizga ushbu qonunning loyihasi kerak bo'ladigan bo'lsa, Telegram kanalimizga o'tgan holda batafsil tanishib chiqishingiz mumkin.